Ralph Lauren jahonga mashhur modeler bo'lishidan tashqari, retro avtomobillar ishqibozi hamdir. Lauren avtomobil evolyutsiyasining eng yorqin vakillaridan iborat betakror to'plamni yig'ishga muvaffaq bo'ldi. U yer yuzidagi eng badavlat insonlar qatorida turadi. Aniqrog'i, kuchli yuztalikdan joy olgan desak, mutlaqo mubolag'a bo'lmaydi. Ralph Lauren 1939 yil 14-oktyabrda Bronxda emigrant oilasida tavallud topdi. Otasi oddiy bo'yoqchi bo'lgan bu yigitning boyib ketishi va moda olamida ham o'z o'rniga ega bo'lishida qo'shnisi buyuk modeler Calvin Klein'ning ham o'rni bor albatta. Ralph 60 ga yaqin eng qimmatbaho avtomobillar kolleksiyasini to'pladi. Siz hozir ko'rayotgan noyob avtomobillar Ralphning kolleksiyasidan joy olgan durdonalarning aksariyat qismi xolos. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, dunyo millionerlari jurnali bo'lmish Forbes'da 74-chi o'rinda turgan Ralph Laurenning hisobida hozirgi kunda 7,5 milliard dollar bor. Ajabtovur avtomobillar kolleksiyasini hisoblamaganda albatta. 2007 yil Ralph Lauren Amerika moda afsonasi va yil dizayner 2010 yil Fransiyada faxriy legion kavaleri unvoniga musharraf bo'ldi. New York Times muxbiriga bergan intervyusida Ralph Lauren shunday degan: "Avtomobillarni kolleksiya qilishni hech qachon to'xtata olmasam kerak. Nega deganda dunyoni go'zallik qutqaradi. Bu esa juda go'zal." Ha. Lauren qadrlagan go'zallik juda bebaho albatta. Undan bahra olish esa undan da bebaho.